Salom, salom, kelin, salom, kuyov bolaga salom. Tentakmisizlar? Oyim qilgan ko'rpachani to'shab olibsizlar. Iltimos, kir qilmanglar, oyim qilganda. E, siz turing, o'tirmang, cho'kib ketadi paxtasi. Onangni qilgan ko'rpachasimi bu? Oyijon, no, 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 no. Tentakmisiz? A, bu fujerni meni oyim berganlar-ku. Mana, piyolada ichavering, o'lib qolmaysiz. Voy, manga qara. Shu onang fujer jo'natibdi, farosatdan qo'shib jo'natmabdi-da. Aytaymi, olib kelsinmi? Oyim aytuvdilarda, nima kam bo'lsa ayt, olib kelib beraman degdi. Ya, sen undoq qilmas eding-ku uchrashuvda, nima unda bo'lyapsan, a? I, dada! Oyim qilgan банный xalat kiyib olibsiz, tentakmisiz? E, u sizlarda bir narsa bo'lganmi? Yo kapan gadomisizlar? Ham nima qilsa oyim qilgan narsalar. Ovozingni! Kelmadimi farosating? Voy, Xitoyga заказ bergan ekan, yaqinda kelib qoladi, xavotir olmang. Kelin, nima qilay, yechaymi? Aya, yo, endi sadqaysar. E, o'ldim. Sizlar toza tentak ekansizlar-ku. Nega oyim qilgan choynak po'shni ishlatyapsizlar? Tur o'rningdan. Tur o'rningdan. San choynak po'shingga tur o'rningdan. Xitoyga boramiz. Enangni eriniki boramiz. Tur. Aya, dada, sizlar ham turinglar. Yuringlar. Onamga boramiz. Onangni, onangni. Rostdan ham remontlar bilan ekan. Oyim bergan vagimalarni ham olib kelaylik. O'chir ovozingni. Onang bergan bitta cho'p ham bu uyga kirmaydi. Shu uchun bu uyni sotib oldim. Pam pam. Kuyov, yangi uyga yangi gilam olib keldim. Gilam bilan kerak emas. Agar mana shu gilam mana shu uyga solinsa, butun umr minnat qilib o'tadi mana u. Oyi, parasat olib kelmadingizmi? O'shanga kuyovingiz kayfiyati yo'q. Voy, izlamagan joyim qolmadi, qizim. Parasat qolmabdi. Buni onasida ham farosat yo'q-ku. Boring, parasat topib keling. Qayerdan topadi, hozir kech bo'ldi. Qayerdan topadi? Ay, bahor omadum, ay, bahor omadum.